Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. İkinci jahon urushi bizning yurtimizdan uzoqlarda kechgan bo'lsa-da, ammo uning azobi hech bir o'zbek xonadonini chetlab o'tmadi. Bo'shangaga kelin bo'lishi mumkin bo'lgan qizlar ham urushga jalb etildi. Afsuski, taqdir ularni jangning eng og'ir nuqtalariga uloqtirdi. Ammo ular tushkunlikka tushib qolmadilar. Ana shu jang maydonlarida matonat va jasorat ko'rsatib, o'z yurtiga qahramonlarcha qaytib kelganlar ham bo'ldi. O'zbekiston Milliy arxivida esa ana shu ayollarga bag'ishlangan manbalar talaygina. Arxivdagi 2-chi jahon urushiga oid manbalarning serobligi hayratimizni oshirdi. Endilikda arxivda nafaqat ochiqlikda bo'lgan hujjatlarni, balki 2-chi jahon urushiga oid maxfiylikdan chiqqan hujjatlarni ham o'qishimiz mumkin. Olimlarning ilmiy izlanishlari natijasida yangidan yangi ma'lumotlar oshkor bo'lmoqda. Urushga ketgan erkaklar qatori ayollarning ham ko'rsatgan qahramonliklari kam bo'lmaganligini hujjatlar orqali bilib olishimiz mumkin. Bevosita O'zbekistonning rolini ko'rganimizda, u xoh harbiy harakatlarda bo'lsin, xoh front oldi ishlarida bo'lsin, ayollarning rolini juda ham kattaligini ta'kidlamoqchi edim. Sabab men birgina bitta narsani aytamanki, bilasizki, har qanaqangi urush bu birinchi navbatda iqtisodiyot bilan bog'liq. Demakki, iqtisodiyot bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, albatta zamonaviy urush, ayniqsa 20-chi asrda sodir bo'lgan 2-chi jahon urushi bu motorlar urushi bo'lgan, texnika urushi bo'lgan. Albatta, texnika o'sha ishlab chiqarishni ta'minlash juda muhim hisoblanadi bu urushda. Kimlar urushga ketgan edi? Birinchi navbatda ketganlar orasida mehnatga loyiqatli erkaklar asosini tashkil qilgan. Bu erkaklar o'sha qishloq xo'jaligi bo'ladimi, ishlab chiqarish, ijtimoiy soha yetakchi kadrlar hisoblangan. Ularni o'rnini qoplash uchun bevosita kimni qo'liga qoldi? O'smirlar, qariyalar va asosan aytishimiz mumkin ekanki, ayollarni qo'liga qoldi. Urush davrigacha bo'lgan yillarda O'zbekiston sanoatida ayollarni umumiy urushi taxminan 20% tashkil etgan bo'lsa ishlab chiqarishda. Urushdan keyingi yillarda 60%gacha ko'tarildi. Ayollarni mehnat ulushi ba'zi bir sohalarda 70%. Urush maydonlaridan yoki bosib olingan hududlardan bizning yurtimizga urush davrida nihoyatda ko'plab odamlar evakuatsiya qilingan. 2 millionga yaqin odamlar ro'yxatdan o'tgan, ammo o'tmagani ham ancha sonni tashkil etgan. Lekin kelganlarning kundalik daftarlari va yuborgan telegrammalari saqlanib qolgan bo'lib, bu haqqoniy tarixdan dalolat beradi. Ma'lumki, urushlarda O'zbekistonga dushman tomonidan bosib olingan yoki bosib olish xavfi bo'lgan yurtlardan odamlar evakuatsiya qilindi. O'zbekiston Milliy arxivi fondlarida, demakki, mana shu hujjatlardan qo'limdagi jumladan hujjatlarni aytishimiz mumkin ekanki, bevosita shu hujjatlarda ayniqsa o'sha 837-chi fondni olamiz, ammo O'zbekiston Respublikasi Xalq komissarlari sovetlari fondlarida juda ham qimmatli ma'lumotlar saqlanib qolingan. Albatta, bu ham tarix shohidligi, demakki, o'sha O'zbekistonga evakuatsiya qilingan aholini telegrammalari, ularga ko'rsatilgan yordam, o'z yaqinlari bilan bo'lgan munosabatlar hammasi aks etgan bu juda ham tarixiy jihatdan juda ham muhim hujjatlar hisoblanadi. Jumladan aytishimiz mumkin ekan, O'zbekiston ko'chirilganlar orasida bolalar bo'ldi, ishchilar bo'ldi va ayniqsa butga ko'chirilganlarning orasida ayollarni ham aytishimiz mumkin. Turli kasbdagi ayollar, dehqonlar, kolxozchilar, ishlab chiqarish bilan bog'liq ayollar, shu bilan aytishimiz mumkin ekan, O'zbekiston shu yillarda, ayniqsa O'zbekiston poytaxt Toshkent shu yillar o'ziga xos bir ilm, ma'rifat, madaniyat markaziga aylanib qolgan edi. Sababki bu yerga ko'chirilgan olimalar juda ham katta hissa qo'shdi. Jumladan mana misol uchunki butun dunyoga mashhur Anna Ahmatovani aytishimiz mumkin. Ular o'sha mashhur yozuvchi ayol, shoira bo'lib turib, shu O'zbekistonga ko'chirilib, bu yerdagi aholi bilan birga tanishib, yashab, o'sha bu yerdagi qanaqadir ham bir aholini mehrini ko'rib, juda ham bu o'sha xatlarida, she'rlarida buni juda ham ulug'laydi. Ya'ni xalqimiz qanaqangi qiyin sharoit bo'lmasin, aytaylik, non yetishmovchiligi, oziq-ovqat yetishmovchiligi, uy joy tanqisligi bo'ladimi,
o'sha urushlarda o'zini eng yaxshi sifatlarini, insoniylik sifatlarini namoyon etib O'zbekistonga ko'chirgan qaysi millat vakillari bo'lishidan qat'iy nazar, o'z bag'rini ochib ularga har qanaqangi yordam berganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Arxivda saqlanayotgan gazeta va jurnallarda o'zbek ayollari jangchilari to'g'risida ko'plab maqolalar ham chop etilganki, bu o'zbek ayollarining jang maydonlarida ko'rsatgan martliklarini ifoda etadi. Bunday gazeta va jurnallarda qahramon snayper ayol Zebo G'aniyeva haqida ham maqolalar chop etilgan. Hatto Zebo G'aniyeva to'g'risida hujjatli film ham olingan. O'zbekiston Milliy arxivi kutubxonasida Zebo G'aniyevaning hayoti va urushdagi faoliyati to'g'risida yana bir manba mavjud. Bu 1995-yilda G'alabaning 50 yilligiga bag'ishlangan xotira kitobida joylashgan manbalar. Bu yerda ko'rishimiz mumkin. Mana Sniper Zebo nomli maqola chiqqan. Bu maqolada ham Zebo G'aniyevaning qahramonliklari va uning faoliyati to'g'risida gap ketgan. Zebo G'aniyevaning xotiralariga tayangan holda shuni bildikki, u urush davrida 128 ta fashistlarni o'ldirgan, ammo shu bilan birga u juda qattiq jarohat olgan va Moskva gospitalida 11 oy davomida davolangan. Ushbu davr mobaynida 17 ta operatsiyani boshidan kechirgan. Oyoqlari snaryad kelib tushganligi tufayli juda ham qattiq jarohatlangan va operatsiyalar davomida u juda ham ko'p kuch yo'qotgan, ammo shunga qaramasdan Zebo G'aniyeva men tuzalishim kerak, chunki xalqimiz menga ko'p narsa berdi. Ammo men hali qarzimni uza olmadim. Men o'lmayman, yashashim kerak deb o'ziga o'zi aytadi va shu tufayli u oyoqqa turib ketadi. Hukumatimizning arxiv ishiga oid turli qarorlari tufayli ko'plab hujjatlar maxfiylikdan chiqarilib, ochiqlanmoqda. Bu hujjatlar asosida Shon-sharaf muzeyida ko'plab ekspozitsiyalar ham tashkil etildi. Endilikda xalqimiz bu muzeyda urush haqiqatlari bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Albatta, bu hujjatlarni ochiqlash, manbalarni tarixiy faktlarga qiyoslab o'rganish juda qiyin jarayon. Bu borada Milliy xavfsizlik, Mudofaa vazirligi va arxiv xodimlarining xizmati beqiyos. O'zbekiston Respublikasi prezidentining Ikkinchi jahon urushida qozonilgan g'alabaning 75 yilligini munosib nishonlash to'g'risidagi 44-95 qarorlarini ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Milliy arxivida 1941-1945 yillarga oid maxfiy hujjatlarni maxfiylikdan chiqarish bo'yicha ishlar tashkil etildi. Xabaringiz bor, 1941 yilni statistikasini ko'rganimizda O'zbekistonda 5,5 million aholi istiqomat qilgan. Mana shu 1939-1945 yillar orasida mana shu aholidan 1,950,000 ta inson mana shu bevosita urushga yuborilgan. Qizil armiya safida xizmat qilgan. Endi bular to'g'risidagi hujjatlari ko'rganingizda haqiqatan ham O'zbekistonni mana shu Ikkinchi jahon urushidagi g'alabada bevosita salmoqli hissasini mana shu hujjatlarimiz bevosita yoritib bera oladi. 1941 yil oxirida O'zbekistondan 9 ta milliy diviziya, 5 ta harbiy brigadalar o'sha safarbar qilib urushning eng oldingi liniyalariga yuborilgan. Bu yerda 19 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan jismoniy baquvvat erkaklarni harbiy xizmatga olishgan. Urush ayin qizigan davrlarda bevosita ayollarning roli ham muhim hisoblanib, O'zbekistonda ham o'zbek ayollarini urushga safarbar qilish bo'yicha 1942 yil aprelida hukumatimizning qarori chiqqan.
Ana şu hujjatlar 1942-yil 1-mayda yok. O'zbekistondan 448 ta ayol Qizil armiyaga safarbar qilingan va shu yil oxiriga kelib 1600 ta ayol bevosita urushga safarbar qilingan. Bular asosan 19 yoshdan 26 yoshgacha bo'lgan xotin-qizlari tashkil qilgan. Hujjatlarda baribir biz O'zbekistonni alohida o'rnini, alohida mehnatini, alohida fidokorligini biz ko'ra bilyapmiz. Mana shu arxiv hujjatlarida. Masalan, mana shu 1941-45 yillarda O'zbekistonni o'ziga mana shu urush bo'layotgan hududlardan 129 ta harbiy gospital ko'chirib keltirilgan. Bu yerda 485 ming ta yarador bilan turli xil jarohatlangan soldat va ofitserlar mana shu O'zbekistonga ko'chirib keltirilgan. Mana shu yaradorlari 485 mingtaga keltirilgan yaradorlardan 281 mingtasi mana shu bizni gospitallarda davolanib yana frontga qaytib ketgan. 211 mingtasi turli xil jarohatlar olganligi uchun faqatgina front orti mehnatlariga jalb qilishga ruxsat berilgan. 47 mingta soldat va ofitser nogiron bo'lib qolgan. Va shundan 14550 nafar soldat va ofitser mana shu gospitallarda halok bo'lgan. O'zbekiston ilmiy texnika va tibbiyot hujjatlari milliy arxivida 1925 yildan boshlab to hozirgi kungacha bo'lgan hujjatlar saqlanadi. Ushbu arxivda nafaqat O'zbekiston Respublikasiga oid hujjatlar, balki Markaziy Osiyo miqyosida ham nodir va noyob hujjatlar bor. Biz urush yillarida donorlik qilgan yurtdoshlarimiz to'g'risidagi ma'lumotlar bilan ham qiziqdik. Chunki donorlik bo'yicha hujjatlar ko'p yillar davomida maxfiylikda saqlanib, bugungi kunda bu hujjatlar ham ochiqlikka chiqarilgan. Ilk donorlar shu tibbiyot xodimlarini o'zlari bo'lishgan. Keyin ularni tegishli bo'lgan qarindosh urug'lari donorlikka qabul qilingan. Urush davrida, demak, o'sha O'zbekiston gematologiya va qon qo'yish institutini roli juda ham katta bo'lgan. Bunda mana urush davrida O'zbekistonda juda ham ko'plab evaka gospitallar ochilgan. Evaka gospitallarga qon qo'yish instituti shu qon yetkazib berib turgan. Bunda masalan, mana 1942 yilni oladigan bo'lsak, demak, o'sha urush davrining ilk davrida mana O'zbekiston hududida o'sha evaka gospitallarda 709 kishi, demak, o'sha qon qo'yish amaliyotidan foydalanganligi hujjatlarda keltirilib o'tilibdi. O'sha donorlarga qo'yiladigan talablar ham bo'lgan. Bunda, demak, 18 yoshdan boshlab donorlikka qabul qilingan. Donorlikka qabul qilinayotganda juda ko'p analizlar, tahlillar olingandan keyin bu insonlar donorlikka qabul qilingan. Donorlar o'sha qon topshirilgandan keyin ularga maxsus payoklar berilgan. Demak, o'sha o'zini sog'lig'ini tiklab olish uchun. Lekin urush yillarimiz, masalan, 43-44 yillarga, masalan, hujjatlarga qaraydigan bo'lsak, demak, o'sha urush, demak, o'sha hamma narsa urushga jo'natilgan. Demak, o'zimiz xalqimiz ham qiynalgan bunda. Oziq-ovqatdan, boshqa narsadan qiynalganligi sababli o'sha odam, o'sha donorlarning ham sog'lig'i keskin pasayib ketgan. Bunda o'sha hujjatlarda kelyapti, donorlarning soni kamayapti. Kamayib, o'sha qon miqdori ham ancha kamayib qolgan. Lekin biz bunda qon kamaygan deb ayta olmaymiz. Demak, o'sha donorlar soni kamaygan bo'lsa ham, lekin o'sha qon miqdori kamaymagan. Bunga misol uchun bitta donordan o'sha urushi boshlanishda 200 ml qon olingan bo'lsa, demak, o'sha donorlar kamaygani hisobiga 43-44 yillarda o'sha qon miqdorini ko'p miqdorda 350 360 ml'dan olib 400 gacha chiqqan yaradorlarga yetkazib berilgan. Hujjatlarda urushga qancha otlar, qo'y va qoramonlar jo'natilganligi haqida ham ma'lumotlar uchraydi.
Ülkemizde çorba molları kupayışke ham ulgurmay, bari ya guş haliçe ya can hesabıda frontke tınımsız cunatıp durulgen. Hujjatlarda chorva mollari bilan birgalikda boshqa hayvonlar, yovoyi cho'chqa, bo'ri, tulki, bursiq va qushlarning ham keskin kamayib ketganligi haqida ma'lumotlar yozib qoldirilgan. Eng qizig'i, bu hujjatlar ham maxfiylikka tashlangan. Faqatgina oziq-ovqat emas, O'zbekistondan otlar, 3000 dan ortiq ot, aravalar, mototsikllar, velosipedlar, hatto xo'jalikda ishlatiladigan barcha narsalar kerak bo'ladi deb frontga yuborish ishlari ham tashkil etilgan. Urush yillarida Rossiya, Ukraina, Belarusiyadan 150 bitta eng yirik sanoat korxonalari ko'chirib keltirilgan O'zbekistonga. Bu sanoat korxonalari ko'chirib keltirilishi bilan birgalikda shu hududlarimizga joylashtirib ana shular bevosita mahsulot 3 oy ichida bevosita o'zini mahsulotini chiqara boshlagan. Bular ko'proq harbiy texnikalarga mo'jallangan bo'lib, masalan, birgina Chikalov zavodining o'zi 2090 ta avia samolyot ishlab chiqarilgan. 14 ming dan ortiq avia motor ishlab chiqarilgan. Boshqa juda ko'p korxonalarda, masalan, parashyut ishlab chiqarish uchta parashyut ishlab chiqaradigan fabrika bo'lgan, shunda urush yillari 420 mingta parashyut ishlab chiqarilgan. O'zbekiston bevosita mana shu parashyutlari frontga jo'natgan. Bundan tashqari snaryadlar, bombalar, juda ko'p o'qdorlar ishlab chiqarib frontga yetkazib berilgan. Hozir hujjatlarda 218 ming tonna qurol-yarog'i o'zi frontga jo'natilganligi ko'rsatib berilgan. İkinci jahon urushi har jihatdan xalqimiz boshiga og'ir kunlarni soldi. Bugungi avlod bu fojialarni afsuski biroz unutishdi. Darsliklarimizga esa bu fojialar kiritilmadi, o'qitilmadi. Tarixni o'rganish bizga xatoni takrorlamasligimiz uchun kerak. Bu borada aslo chekinmay, rost tarixni boricha o'rganmog'imiz lozim. Urush fojialari haqida kinofilmlar haqqoniy tarix asosida yaratilib, yoshlarning tinchlikka bo'lgan shukronasini oshirmoq kerak. Mana qadrli tomoshabinlar, bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Biz bugungi mavzuyimiz 2-chi jahon urushida qahramonlik ko'rsatgan barcha o'zbek ayollarining xotirasi oldida ta'zim bajo aylab bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, salom.